Yana tepalik, yana yengillik. Endi Avtoesin jamoasi Namanganda. Bitta duo qilib qo'yasizlar. Mehr ko'zda, dil xiralik bo'lmasin. Woo! Qancha odam keldi? Bitta ko'ramiz a. Mehr ko'zda akalarim, dil xiralik bo'lmasin. Ochilish zo'r bo'ldi, o'zinglar ko'rdinglar. Sizlarga kelolmaganlarga подарка olib qo'yganman tortni. Ya'ni bir kishi yutmaydi, to'rtta odam yutadi. Uning uchun nima qilishingiz kerak? Sizni aniqlab olishim uchun, topib olishim uchun xohlagan so'zingizni kommentariy yozib tashlang. Malibu 2 rul originali, Valvoline moy, toza американский, 906 Nejika original, Damas ko'ryapsiz, Damas akalarimiz juda ham ko'p bilaman. Xullas, bitta Namanganga obuna bo'lgan bo'lsangiz bo'ldi, подписчик larga hadya. Hech qanaqa shart yo'q. Mehr ko'zi dilxiralik bo'lmasa, like ham bosib tashlaysizlar.